Iftorli mahalda yumshoqqina, muzdekkina nimadir yegingiz kelsa, albatta shu shirinlikni tayyorlab ko'ring. Idishimizga shakar, vanilin, un solib, yaxshilab aralashtiramiz va yog'liqqina mazali sutdan 1 litr solamiz. Sut bilan unli massani yaxshilab aralashtirgach, olovga qo'yib, past olovda tinmasdan kovlab turib, quyultirib olamiz. Yaxshilab krem quyulishi kerak. Endi bunga tozagina sariyog'ni qaynoqligida solib, aralashtirib olamiz. Kremingiz juda ham suyuq bo'lib qolmasin. Listimizga 2 ta stakanda kokos qirindisini solib, tekislab olamiz va qaynoqqina kremni quyamiz. Qaynoqqina krem sekin-sekin qotishni boshlaydi. Uni tekislab, stol ustiga olib turamiz. Krem uchun крем чиз, vanilin, сгущёнка yoki shakar va mazali 33 foizli qaymoq solamiz. Odatda bu shirinlik oddiygina shanti krem bilan tayyorlanadi, lekin men kremini o'zbekchalashtirdim. Sutli massamiz listimizda qotgandan so'ng kremni solib, tekislab olamiz va sovutgichga 2-3 soatga jo'natamiz. 2-3 soatdan keyin olib, xuddi shunaqa bo'laklarga bo'lib chiqamiz. Sutli kremingiz maromida quyilgan bo'lsa, tezgina qotadi va o'rashga umuman qiynalmaysiz. Agar sutli krem suyuq bo'lib qolgan bo'lsa, 2-3 soat холодильник da tursa ham qotmasligi mumkin. Shuning uchun sutli kremga ahamiyatli bo'linglar. Judayam mazali turk shirinligi saroy sarmasi tayyor. Bir marta tayyorlab ko'rsangiz, tez-tez tayyorlab ko'rasiz. Ayniqsa iftorlikka.